Toza havoda o'tiribmiz-da. Mana qarang aka, mana Anjanni qarang. Anjan baribir Anjan desam ishonmaysizlar-u. Mana qarang. To'xtab, o qanchadan kelyapti bilmayman, kelyapti. Anjan, mana u yurak, mana u yurak. Lekin mana unga gap yo'q oltin ishga. Ana bir nima bo'lganmi deb kelyapti-da. Yomon maza qilib berasiz aka, o'zimizni. Voy, mana qarang. Chekada turibmiz-da, dam olib, kishi dam olaylik deb связь yaxshi degan videolarni joylashtirib olaylik deb. Lekin akam sekin kelyapti biz tomonga. Bunaqa oqibat hamma joyda ham bo'lmaydi. Akam. Ey, gap yo'q. Va assalomu alaykum. Hoji aka, charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Rahmat. Aka, charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Ha, ketdinglar o'zinglar. Maskovga. Bo'ldi, buzilib. Yo'q, yo'q, mana связь yaxshi degan videolar. Yangi mashina, yo'q, nima buziladi? Ha, shu turganinglarga biron narsa bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, связь mana yaxshi qilib qolib videolar qo'yib anaqa qilib olaylik deb. Ha, yaxshi. Joninglar tinch bo'lsin. Tamom, ko'rib olib to'xtab, ukaxonlar bilan ko'rishib. Gap yo'q aka. Nimaga zapchast? So'rayapti, aytyapti. Yo'q. Biroz zapchastlardan qanaqalardan olaylik? Ha, oldik bitta ikkita. Beri mana oldik. Charchamayapsizlarmi o'zinglar? Ha, rahmat. Yo'q, yo'q, gap yo'q. Joninglar sog' bo'lsin aka. Xursand bo'ldik, bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, Yo'l yaxshi aloqadamiz yetib aka. Xo'p, bo'pti. Yaxshi yetib olinglar. Voy, mana aka Anjan. Anjan, mana u yurak, mana u yurak. Lekin mana unga gap yo'q oltin ishga. Ey, shunaqada aka. Sayohatda вообще nima deydi, tavakkal qilib chiqasiz-u. Tavakkal qilib chiqqaningizdan keyin Alloh yuragingizda bo'lib qoladida, istig'forda aytasiz maza qilib. Ibodatlaringizga ham bemalol Xudo xohlasa polvon mustahkam bo'lsangiz bo'laveradi. Allohni eslaydi-da, sayohat safardagi odam ko'proq eslaydi. Ko'p narsa demoqchi edim.